له ربنا على عشان الديكور احلى مني. Xo'p. Line'larni bir-biriga ulashdi, diqqat bilan ko'rib olamiz unda. Xo'p, sizlar ko'rib oldinglar, endi yana bir marta videodagi videoni kimdir ko'rib qolsa, kelajak avlodlar deydi. Shular uchun. Xo'p, misol uchun mana shu yerdan men uzdim, ya'niki shape'ni. Rang yaxshi ko'rinmayapti, orqa fonda hozir mana boshqa rangga qo'yaman hozir. Qizil nimada yaxshi ko'rinadi? Kim biladi? Qizil. Oqdan tashqari nima bilan kontrast bo'ladi? Yo. Qorada, qorada kontrast yaxshi bo'ladimi qizil bilan? Sariqchi. Sariq qanaqa sariq? Bunaqa sariq deysizlar. Qora ham yaxshi ko'rinadi, qorada. Mayli, mana qora sizlar aytgandek qilayman. Qorada ko'rinadi. Normalni bo'ldi. Xo'p, mayli, qora. Mana qoraga qo'yib qo'ydik. Orqa fonni hozir qulflab qo'yaman. Endi yana bitta line chizdik, ya'ni shunda line segment tooldan foydalanib, mana anchor desa, uchidan ushlab oladi, bilamiz-a? Shunaqa qilib turib mana chizib oldik. Endi ikkalasini birlashtirish uchun nima qildik? Mana alohida anular bular. Stroklar hisoblanadi. Strok deganim o'sha fili yo'q, ya'ni ichi bo'yalmagan, faqatgina liniyadan iborat narsa. Shu narsa uchun biz nima ishlatyapmiz? Join tooldan foydalanyapmiz. Shundoq ustiga yurgizsa, o'sha ulanish kerak bo'lgan nuqtasini ikkalasini tanlab olib, nima qilib qo'yapti? Bitta qilib turib join qilib qo'yapti. Bo'ldi, ulandi. Bo'ldi. Qo'shildi. Yaxshi savol berdi. Yaxshi savol berdi, haqiqatdan ham. Keyin. Ha. Xo'p. Bola 5000 dan yuqori. Xo'p, ana endi buni orqaga o'tkazish uchun nima qildik? Eng orqasiga o'tkazish uchun Ctrl Shift tugmasini bosib, keyin figurali qavsni bosyapmiz. Figurali qavsni bosadigan bo'lsak, bittasi orqasiga o'tkazib yuboradi. Yana bittasi mana belgilayman bu yoqdan. Ctrl Shift figurali qavsni bitta bossak, bu eng ustiga chiqarib qo'yapti. Xo'p, videoga ketdi bu ham sabiz. Figurali qavsni o'zini shundoq kontrol bilan agar o'ynatadigan bo'lsak, bitta tepaga ko'tarib, bitta pastga tushirib, shunaqa qilyapti. Ha, kontrolni o'zi bilan figurali qavslarni o'ynatadigan bo'lsak.